bismillahi rohmanir rohim qur'oni karim qissalaridan ibratlar mavzusidan bugun sanamiz yigirmanchi noyabr ikki ming o'n to'qqizinchi yil zulqarnayn qissasidan olinadigan ibratlar mavzusiga keldik zulqarnayn kim alloh taolo qur'onda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga xitob qilib aytadiki va sizdan zulqarnayn haqida so'rashadi ayting men sizlarga undan bir zikrlarini tilovat qilib beraman deng bu muallif aytadilarki qur'on bizga hozir savolni kim so'raganini zikr qilmadi yahudiylarmidi u ba'zi qurayshni mushriklarmidi u ba'zi rivoyatlarda shunday deb kelganda yoki boshqalarmi demak buni ahamiyati yo'q odatda bunaqangi sarkash savollar mushruklar va yahudiylardan chiqqan va yanada tushunarliroq qilib aytsak mushriklarni buyurtmasi bilan ahli kitoblar yahudiylardan chiqqan bunaqa savollar xuddiki hozir aytganimizdek masalan dinga qarshi kurashayotgan tizimlar davlatlar bo'ladimi tog'utlar boshqalar kitob berilgan manav mullalarni shu narsani gapirishligini shuni so'rashligini buyurtma beradiyu xuddi shu vazifani avval mana shu bugungi kundagi mullalar vazifasini yahudlar bajargan ularga buyurtma berib so'ranglarchi mulardan deydiganlar u mushuklar bo'lgan hozir ham xuddi shunday masalan davlat bir narsani diniy narsani tahlil qilishlik uchun mulilarga murojaat qiladi qani sizlar mana buni eshitib ko'rib bir narsa deyinglarchi yes deydi shuning uchun ham qur'onda bu yerda yasalunak deyapti sizdan so'rashadi kim so'raydi boshqa uni aytmayapti chunki muhimi bu o'sha keraksiz savollarda aslida to'g'ri qissasini bilishimiz kerak unda bor lekin u kim bo'lgan nima qilgan degan savollarni bilib endi xuddiki shu insonni haqligi yoki nohaqligiga alomat qilib olish bu narsa hech qachon to'g'riemas edi insonni haqligi nohaqligi tarixdagi bir shaxsni bilgani yoki bilmay mot bo'lib qolganidan o'lchanmaydida hozir aytyapmizu bu odamlarni savollari mana shunaqa ya'ni mot qilish uchun beradi savollarni rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham aslida bilmaganlar keyin qur'on tushgandan keyin mana qur'on xabar qilyapti bu savollarni demak inson bir narsani o'tmishda bilmasligi keyin u um, o'sha so'ralgandan keyin izlanib bahs qilib o'rganishligi bu unga ayb bo'lmaydi rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham quron tushgandan keyingina xabar qilyaptilr undan avval hech narsa deyolmadilar zulqa kimligi haqida lekin olloh har qanaqasiga diniga foyda keltirar ekan kofirlar u dinga kurashaman degan jihatdan ham dinga foyda qilar ekan mana qarangki yahudlar o'zlaricha rasululloh ni mot qilmoqchi bo'lib yoki mushruklar mot qilmoqchi bo'lib mana shu zulqara kim boringlar so'ranglar qani biladimi yo'qmi deyapti lekin buni ortidan bizga zulqarneyn qissasi bayon qilinyaptida uni uchidan qancha ibrat olyapmiz qarang davlatlarni boshqarishda siyosat deysizmi podshohlik siyosati xalq bilan muomala siyosati va bino qurish siyosati deysizmi dunyoda ya'ni bu narsalarni hammasi zulqarney qissasida mana tamkin darslarida uni qancha sharhladik endi mana qissalarda ho sharhlanyapti qancha ibrat kelib chiqyapti shuning uchun ham ulamolar aytadida olloh agar bir sohada ilmni tarqatishni istasa shu sohada olloh taolo odamlar ichida tushunmovchiliklarni paydo qiladi birinchi o'rinda keyin shu narsada odamlarda izlanish boshlanadida shuni ilmi ochiladi a bugun buni bir misolini qarang yana odamlarda hozir aytyapmizu alhamdulillah kim agar sizdan so'rasaki shuncha yildan beri jihod jihod deysan nima bo'lding nima qilding desa aytadigan -ay gapimiz shu bo'lsinki eng katta qilingan ish televizordan chiqib turib jihod to'g'ri dinda bor deyilishligiga hissa qo'shdik alhamdulillah bu narsa bo'lganmi qarang yaqin tarixda insof bilan qarang bu haligi eski tovutni zamonida de, jihod degan so'z televizordan chiqib ma'ruza qilinishligi kerak bo'lsa tan olinib to'g'ri dinda jihod bor degan gap qo'ying qur'on tafsirlarida jihod degan narsalar jiddijahd deb tarjima qilib o'tib ketilinardi to'g'rimi <ofer> umuman jihod degan kalima qoldirilmasdi hadislarda jihod boblari chiqmasdi demak olloh taolo bir sohada ilmni rivojlantirishni istasa şey o'sha sohada ixtilofni chiqartiradi ya'ni bu shar'iy ixtilofni xohlamaydi olloh kimdir bundan olloh shariatda ixtilofni xohlaydi deyapti degan bir emas bundan ham qadaran deyapmiz bu xuddiki haligi oyatga o'xshaydiki agar bir shaharni halok qilib yuborishni istasak u yerdagi zodagonlarga buyruq qilamiz ular unda fosiqlik qiladilar degan oyatda ikki xil tafsiri bor birini ma'nosi ya'ni qadaram buyruq qilardik shar'an olloh fosiqlikka buyurmaydi qadaran shunga olloh ularni ya'ni eshikni ochib qo'yadi fasodga natijada keyin ularga halok qilishga haqli bo'ladi bu yerda bu gap bilan aytmoqchi bo'lganimiz olloh bir sohada ilmni rivojlantirishni istasa odamlarga o'sha yerda ko'milib yotgan haqiqatlarni tanitishni istasa olloh taolo o'sha sohada odamlarni janjallashtirib qo'yadi keyin shuni ortidan bu sohada ilm rivojlanadi men bir narsa deyman o'zimnikini ma'qullab u bir narsa deydi de o'zimnikini ma'qullab qarabsizki shuni ortidan qancha qancha haqiqatlar chiqadi buni ortidan bu dinga kurashaman degan o'sha tarixdagi yahudlar ham mana ularga buyruq qilgan mushriklar ham zulqarnayn nima so'ralachi deb o'zicha rasulullohni mot qilmoqchi bo'lishdi lekin uni ortidan qur'on tushyaptida qarang shu bahonada ta'bir joiz bo'lsa zulqarnayn ilmini hikoya qilib bundan ummatga qancha manfaat ibratlar beryapti subhanalloh hozir ham xuddi shundayki televizordan chiqib ko'rib turibsiz mana jihod haqida gapirgan gaplarimizni qo'yishyaptida -şey so'zma so'z hikoya qilib berishyapti şey butun yurtga tarqatib keyin oxirida qiziq joyi subhanalloh deysiz yana o'zi tan olyapti to'g'ri bu hadis bor to'g'ri bu oyat bor to'g'ri jihod bor deyapti lekin degan joyini qo'shyapti lekin degan joyini qo'ysa ham endi xavotirlanmang shuni o'zi katta bir nusrat u tamkin darslarida aytganimizdek bu qadrimizga yarasha ya'ni o'zimizni uzumuzde... miqdorimizga yarasha kichkina bir nusrat bu telezordan chiqib jihod bor mana rasululloh aytganlar haqiqatdan ham degan gapni gapirish yo'q edi bu narsa yoki hijrat bor degan narsani gapirish hijrat faqat nafsdan hijrat deb yotishardi qarasangiz avval endi bu narsa demak ollohni bir, bir sunani qonuniki haligi bir ibratlik so'z ulamolar so'zini aytgandek olloh agar bir berkinib yotgan fazilatni odamlarga fosh qilishni istasa hasadgo'ylar tilini bu o'sha odamga qaratib qo'yadi degan ya'ni har qanday maxfiy narsani olloh oshkor qilishni istasa ana shunaqangi kurashadiganlarni uni ustiga olib kelib qo'yadi bu bizni fazilatni demayapman men shu jihod fazlini mana yoki boshqa ibodatlar fazlini olloh demak insonlarga tanishtirishni istayaptimi ana shunga bu narsalarni yomon ko'radiganlarni tilini chiqarib qo'yadi ular chiqib sayraydi erta kech bu haqida lekin olloh o'ziga kerakli bandalarni bu toifalarni ichidan oladi bu haligi axlatlar bo'lsaaxlatlar u ko'pirib ko'pirib yo'q bo'lib ketaveradi o'zi lekin kerakli odamlar buni tagidan chiqib keladi insoniyatda <laughs> yani, bir xislat bor insoniyat qancha kurash bo'lsa bir sohada o'sha narsaga qiziqadi nima bo'lyapti ekan bu yerda deydi misolini aytamizu ko'chada uchta odam urushib yotsa tabiiy holat shunday birdaniga hamma to'xtab nima bo'lyapti to'xtanglarchi deydi kerak bo'lsa o'sha yerda uni joniga xatar bo'lsa ham ya'ni qani men ham borib ko'raychi nima bilan urishyapti ekan bular deganda ehtimol uni ham bir narsa qilib qo'yishlari mumkin lekin fitratda shu narsa bor bir joyda bir qanaqadir bahs munozara bo'layotgan bo'lsa birdan odam borib o'sha yerga qo'shilgisi keladi bu ham xuddi shunday demoqchimizki bugungi kunda olloh bu sohalarga shunaqangi mullalarni tilini chiqartirib qo'yganligi odamlarni intibohini jalb qiladi xolos shuning uchun ham bu, bu, bu hukumatlarga aytamizda agar ular shu dinga kurashish uchun dinga demagan taqdirda ham mayli shu biz ko'tarib chiqayotgan g'oyalarga dindan demasa ham kurashish uchun tanlagan odamlari mana shunga o'xshagan ikkita uchta haligi insofsiz nafs havosiga berilgan kibrga berilgan ikkita uchta mulla bo'lsa holiga voy <laughs> yaxshiroq odam tanlashsin bu sohaga kurashishda bunaqangi haligi nomard bunaqangi odamlar bilan uzoqqa borishmaydi bu umuman yo'lga yaroqsiz odamlar bu ularni o'zini sharmanda qiladi xolos bunaqangi gaplari har bir aytayotgan gapini tagida u haligi oyatlarni ma'nolari bilan o'ynashish va ulamolarni bir tafsirini olib boshqa tafsirlarni inkor qilish qarasangiz subhanalloh xullas qilib aytganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiyomatdan avval xabar qilganlaridek munkarlar ma'rufga ma'ruflar munkarga aylanadi kim nima deyapti bilmaysiz hamma bir xil davoni davo qiladi bu hozirgi mana shu zamonni ayni o'zi maqsad bu gaplardan mana qarang zulqarnayn degan odamni yahudiylar mushruklar kelib so'rayapti uni ortidan olloh qancha haqiqatlar ibratlarni fosh qilyapti jaholat ana shunaqangi uslub bilan ketadi ummatdan shuning uchun ham bu narsalarni odamlar yomonlikka deb o'ylamasligi kerak demoqchimiz bu hammasi inshaalloh yaxshilikka odamlar ichida ilm tarqalishligiga sabab bo'ladi xolos bu narsalar sizdan zil qornayn haqida so'rashadi ayting qul saatlu alaykum minhu qulsatluy men sizlarga undan bir zikrni tilovat qilib beraman mana qur'on munosabat kitobi buni biz doim da tafsir darslarida takrorlaymiz voqealarga munosabat bildiryapti qur'on endi zulqarnayndan bir zikrni sizlarga tilovat qilib beraman deganini qarang ya'ni demak zulqarnayni hamma hayotini hozir sizlarga biz aytib beramiz degani emas bu ummatga tegishli joyi aytib beriladi ha demak ko'ryapsizmi agar shunaqangi kofirlar tilidan olloh agar haqqa urug' ekayotgan bo'lsa keyin buni ortidan chiqib biz iloji boricha juziy qirralarga e'tibor qilmasdan o'sha masalalarni asosiy asosiy aqidaviy nuqtalariga insonlarga ummatga foydasi bor nuqtalarga e'tiborni qaratib shuni asnosida munosabat bildirib bayon qilib qolishimiz kerak shuning uchun ham olloh taolo qarang bu fursatda ya'ni yahudiylar mushruklar kelib so'raganda endi <imdil> sizlarga men hozir zulqarnayni tarjimai holini hikoya qilib beraman demayapti zulqarnay masalan bir ming faloninchi yilda tug'ilgan uning asli ismi bu otasi u onasi bu falon shaharda yashagan falon yoshga borgandan keyin unday qilgan uni haligi haligi uh, qilib aytganda misol tarzida avtobiografiyasini hikoya qilib beraman sizlarga deganligi yo'q saatu alaykum minhu zikro minhu min tabiz ya'ni undan zulqarnayn haqidan ba'zi zikrlarni zikr degani sizlarga eslatma bo'ladigan qirralarni aytib beramiz ya'ni sizlarga ibrat bo'ladigan qirralarni yahudlar qarang o'z maqsadiga ko'ra so'rayapti zulqarnaynni qur'on esa olloh o'z maqsadiga ko'ra uni zulqarnayni xabar qilyapti sen so'ragan narsani xabar qilmaymiz biz o'zimiz istaganni işte xabar qilamiz shu qur'on demak mana bu narsani bizga siyosatni da'vatni o'rgatadi aytsa bo'ladi qur'on to'g'rimi hamma zulqarnayn tarjima holini qizig'i qarangki ismi ham kelmagan zulqarnayn degan laqabi kelyapti qayerda tug'ilgan kimni bolasi bo'lgan u nechta farzandi bo'lgan uni qayerda yashagan nima ishlar qilgan qanday o'lgan oxiri yo'q u gaplar birontasi chunki agarda u narsalarni biz xabar qilsak avval darslarda aytganmizdek a ular biz ularni maqsadiga ko'ra yashayotgan bo'lamiz ular bizni yo'limizni chizib berayotgan bo'ladi biz doim takrorlaymiz bir gapni yaxshi tushunib olinglar haq hech kimni qolibiga tushmaydi shuni bilib ol, oling ol. haq o'ziga qolib yasaydi to'g'ri odamlarni mana shunaqangi savollari fitnalaridan haq foydalanadi lekin uni maqsadiga ko'ra emas o'zini maqsadiga ko'ra foydalanadi hozir mana zulqarnaendi shunday ibratlik ibratlik qirralarni aytib beryapti musulmonlarga foyda qilib lekin uni o'zi kim unaqa narsalarni aytganligi yo'q shuning uchun ham saatlu alaykum minhu zikro ana shu joyini unutmang minhu degan joyini saatlu alaykum zikrohu emas agar unday desak go'yoki uning hamma zikrini biz sizlarga tilovat qilib hozir hikoya qilib beramiz degandek bo'lib qolardi chunki usul tafsir darsida aytdikku zikrohu bo'lib agar hu zamir bir agar nimagadir izofa bo'lib kelsa zamirlar u umumni bildiradi ya'ni hamma uni tarjimai holini umumiy tarzda sizlarga hozir hikoya qilib beramiz degandek ma'no chiqib qoladi unday emas min undan ba'zi qismini sizlarga zikr qilib beramiz degan yana qarangki olloh aytyapti saatlu alaykum minhu minuziro deganda rasulullohga shuni aytishlikni buyuryapti ayting men sizlarga uni zikridan hozir mana tilovat qilib beraman bu yerda bir narsa bor biz bilmagan narsamizni e kecha bilmagan ekanman hozir mana shuni bildim olloh bildirdi deb aytishdan uyalmasligimiz kerak mana chunki hozir qarang rasululloh sallallohu alayhi vasallamga zulqarnayn kimligi xabar qilinganda rasululloh sallhu layhi vasalam xuddiki o'zlari avval bilgandek qilib chiqmayaptilarku buni ya'ni ha mana zulqarnayn mana bunaqangi odam mana bunaqangi odam deb xuddiki avvaldan bilib yurgandek bo'lib chiqmayaptilar zulqarnaynni sizlarga men tilovatini qilib beraman deb ayting deyapti alloh rasululloh sollallohu alayhi vasallam xuddi shunday qilib chiqib hatto ayting degan joyigacha aytyaptilar ya'ni bu nima degani kecha bilmagandilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham bugun olloh bildirdi mana ayting deyapti endi aytadilar demak biz kecha bilmagan narsamizni bugun bildim mana nima qilibdi deyishdan işte, or qilmaymiz qarasangiz mullalarda bir narsa bor saroy mullalarida bir mavzuga avvaldan yodlab olib hadislarni hamma yo'llarini yoki ulamolarni shu hadislar haqida aytgan so'zlarini hammasini yodlab olib tayyorlanib chiqadida keyin tü chiqqandan keyin o'zini tutishini ko'rsa mana shu riyodan mana shu o'zini olim qilib ko'rsatishlikdan o'zicha u hadislarni u azaldan bilib yurgandek qilib haligi gapiradi bu inson ya'ni u bi bilmagandim men kecha deyishda işte, or qilishligidan bu qur'on unday demayapti rasululloh yo'q mana endi sizlarga saatlu qarang saatlu degani hozir mana sizlarga men endi tilovat qilib beraman bu nima degani kecha bilmagandim hozir <laughs> ham endi bildim endi sizlarga hozir o'qib beryapman saatlu minhu zikro demak bu narsada inson or qilmaydi kimdir aytsaki ha kecha bilmagan ekansan chiqib na, bu narsada sen yurishingga kim huquq berdi unda desa nau billa bu gapni rasulul aayilmga ham aytasizmi zulqannayn kimligini bilas u kishi yahudlarni oldiga chiqib payg'ambarman deyishga kim huquq berdi yahudlar bilarkan zulqannayn kimligini qarang rostdan yahudlar biladi zulqannay kimligini muhammad alayhissalom uni kimligi tafsilotini bilmasekanlar endi ey kim qo'yibdi senga bu yerda chiqib olib yahudlarga raddiya bildirishdi işte. deyiladimi ya'ni yahudlar bilan shu yerda sen talasishingga kim huquq berdi senga yeah, zulqarni yeah. kimligini bilmasekan deyilmaydiku ki inson ya'ni bilgan narsasini yani o'rganadi bilmaganini o'rganadi bundan inson ort qilmaydi bilmadim deyishlikdan de ham keyin yana bu yerda bir hikmat borki saatlu deganda men sizlarga uni zikrini tilovat qilib beraman tilovat degan joyini qarang tilovat nima degani qur'on tilovati deyiladi ya'ni bu asrlar mobaynida qayta qayta o'qiladigan narsa degani ibratomus narsa degani shuning uchun ham masalan alloh rasululloh salllohu alayhivasallamga ilhom qilmayapti zulqarniy qissasini vahiy qilyapti tushunarlimi rasulullohga ilhom qilsa bo'lardiku shundoq rasulullohni birdan zehllariga zulqarnayn haqida ma'lumotlar kiradida xuddiki haligi baytul mahdisi kofirlar rasululloh lamdan so'rashganu qani borib keldim deyapsan baytul madisga sifatlab berchi deyishgan sunda rasllalam shunday birdan oloh u kishiga ilhom tashlagan baytul maqdis sifatlarini sifatlab berganlar shunday qilsa ham bo'lardi yo'q olloh aytyaptiki tilovat qilaman chunki tilovat qilinishligida tala deganligi ana shu takror takror keladi qiyomatga qadar undan ibrat olinadi demak oyatni ma'nosi shundaki sizlar zulqarnayn haqida so'rayapsizlar ekan men sizlarga uni hozir shunday qayta qayta o'qib ibrat olinadigan narsa qilib beraman deapti alloh taolou mana qur'on bu savolni kim berganligini ochiq aytmayapti bu, <laughs> bu, bu nimadan darak kim bersa ham bu savolni muhimemas degani bu yahudiylar bo'ladimi quroysh mushruklarimi yoki boshqalarmi farqi yo'q xuddi shuningdek bu savolni aynan kim so'ragan ya'ni ularni nomidan borib yahudlar yoki mushruklarn nomidan buni ham qur'on xabar qilmayapti chunki bu narsalarni bilish bu narsaga umuman insonga ilmni ziyoda qilmaydi ya'ni bilishlikni foydasi yo'q bilmaslikni ziyoni yo'q xuddi shunday qur'on zulqarnayn shaxsiyati haqida ham biror narsa demayapti mana bu narsani biz hozir odamlarga tushuntira olmay halakmizda bir odamni siz tutayotgan manhajga qarang u kimni bolasi nechta xotini bor bolasi nechta qayerda turibsan sen o'zing degan gaplar bu narsalar hech kim o'zini hayotini oqlashlik uchun gapirayotganligi yo'q insof bilan qur'on qissalarini tahlil qiling shu narsani topasiz qayerda bitta payg'ambar kelgan bo'lsin qayerdaki yoki mana shunaqangi solih odamlar o'tgan bo'lsin ular tug'ilib o'sgan joyini ularni shunaqangi ismi nimasini nasabini yoki farzandlarini zikr qildimi olloh illo nodir suratlarda ibrohim alayhissalomni mana yoki lut qavmini yashagan joylari haqida zikrlar keldi lekin aksar payg'ambarlarni hayoti yoki shunaqangi zotlarni hayoti qayerda yashagan o'zi nima ish qilgan ular aytilinmagan chunki inson haq topishligi bu narsalarni umuman ahamiyati yo'q qayerda turibsan desa ham o'zingni qayrda olgan birinchi gap shu hozir qarasangiz odamlarni hayotida sn o'zing qayrda turib ol gapiryapsan birinchi to'xtagin shuni aytgin deydi lekin qizig'i shundaki qayerda turib gapirayotganligingizni aytgan taqdiringizda ham baribir amal qilmaydi nimaga so'rayapsiz unda bahona qilmoqchisiz siz yoki odamlarda hozir bir narsa bor jihod haqida gapirsangiz o'zing nimaga ketmayapsan deydi birinchidan qarangda o'zing nimaga ketmayapsan jihodga deydi birinchidan bu odamga berayotgan javobi shuki sen ko'rib o'tiribsanmi kim jihodga ketyapti kim jihodga ketmayapti ikkinchidan <imkidem, imkidem>, hop jihodga borib turib shomdan avtomat ko'tarib davat qilsak keyin eshitasanmi unday qilayotganlar ham borku qancha to'g'rimi nimaga ularni eshitmayapsan ko'ryapsizmi bu gaplar hammasi bahona haqqa ergashmaslikka haq yo'lini og'ir sanashlikdan bu bahona aks holda mana o'zini ko'rsatib da'vat qilayotganlar ham bor qayerdaligi ma'lumlar ham bor nimaga ularni eshitmayapsizlar unda ularni ham vahobiga chiqaryapsizlar hanimaga jihod qilmayapsan jihod qilib davat qilmayapsan jihod jihod deysan desa jihod qil da'vat qilayotgan qancha odamlar bor subhanalloh olloh taolo odamlarga bahona qoldirmagan yetkazing mana shu gapni shunaqa deydigan odamlarga olloh odamzodga bahona qoldirmagan agar erta qiyomatda tursangizda aytsangizki ey robbim men mana bu gaplarga ishonmagandim chunki manau odam qayerda turganligini aytmagandi desa sizga shunday olloh ko'rsatadi mana qayerda turganligini aytgan odam ham senga shu gaplarni aytgandi nimaga ergashmading yoki aytsangizki u o'zi qilmagan qilmaganedi u jihod shuning uchun men jihod yo'q deb o'ylabman desangiz mana o'zi qilgan aytgani unga nimaga ergashmading sizga uzr yo'q bu sizga qiyomatda zararingizga hujjat bo'ladi xolos bu gaplariz bu sizga achingandan gapirilyapti ya'ni bu hech qanaqangi ergashish ergashmasligingiz bizga foydasi ham zarari ham yo'q bu gaplarga lekin uzr yo'q bunaqa deb bahona qilishlikka lekin qur'on qissalariga qarasangiz yana takrorlayman qur'on qissalari umuman bunaqangi qirralarga e'tibor qaratmaydi chunki insonni siz tutayotgan manhajiga qarang gapirayotgan gapiga qarang uni turgan joyi otasi kim onasi kim farzandi kim u narsalar umuman bu odamni shaxsiyatiga ta'sir qilmaydi bu johilona fikrlash shuning uchun aytilyaptiki mana qur'on zulqarni shaxsiyati haqida hech narsa demadi na uni zamonini gapirdi qarang mana nechinchi yil bo'lgan o'zi u uni gapirganligi yo'q naki uni makonini gapirdi qayerda turgan u odam o'zi gapirganligi yo'q va naki qarang ismini gapirgani yo'q zulqarnayn ulamolar aytishganki bil ittifoq uning laqabi uni sababida har xil gaplarni gapirgan chunki dubulg'a kiyib yurar ekan dubulg'asida ikkita shoxi bo'lgan ekan deydi ba'zilar ba'zilar bo'lsa zulqornayn degani mashriqu mag'ribni dunyoni ikki shoxasini egasi degani hamma yoqni egallaganda de. deyishgan va hokazo nima bo'lgan taqdir deb laqabi uni ismi emas tabir j bugungi kunda odamlar qarasangiz da'vatchilarni da'vat uchun qo'yib olgan nomlarini shuni ham ayb deb biladi masalan o'ziga paloncha paloncha deb nom qo'yib olsangiz chiqib shuni ham gapiradi qara deydi qo'rqoq bu o'zi ismini ham aytishdi qo'rqadida keyin o'ziga kunyo qo'yib olib chiqib gapirib yana da'vatchiman deydi bittasi chig'ib paloniy bo'ladi bittasi chig'i faloniy bo'ladi buxoriy bo'ladi buxoriyoayditasi chiqib samarqandiy bo'ladi deydi endi qarangda qur'on qarang o'shanaqangi zulqarnaynga o'xshagan odamlarni ayni shu narsa bilan zikr qilyaptiku bu zulqarnaynni haqtaligiga zarar berdimikan ko'ryapsizmi ayni shu uchun alloh taolo uni ayni shu laqabi bilan zikr qilgan odamlarga taniqli laqabi bilan ismini aytmagan og'ir emasku shu to'g'rimi zulqarnayn vava fulan deb ketsa masalan hech ishmasku bu bir og'iz gap yo'q aytmaydi nima <laughs> yani uchun ana shunaqa odamlarni shu yuqorida aytilingan tushunchasiga raddya qilish uchun insonni haqtaligiga bu zarar qilmaydi o'ziga kunyo qo'yib olganmi ismini yashirib boshqa nom bilan nomlanib olganmi unga zarar qilmaydi <laughs> ko'ryapsizmi qur'on qissalaridan ibrat olishdan bizni odamlar uzoqlashtirilganligini zararini odamlar haq topolmaydigan bo'lib qolgan haqni shu narsalar bilan o'lchaydigan bo'lib qolgan hozir shu qissalarni odamlar eshitgan ulqa qissalari boshqa nimasini eshitgan desa shu bitta odam boshga toch kiyib olib otda chopib yurgan ekan mashriqdan mag'ribga qarab deal borib qamab kelgan ekan bo'ldi shu buni har bir tagini gapini tagida bitta katta bir ma'no yotadi inson haqni topishligiga ko'zoynak yotadi har bir so'zni tagida qur'onda qul saatlu alaykum dedi mana tilovat qilindi zikri lekin uni kimligi umuman aytilinmadi mana qarang aytyaptilarki qur'on qissalarida doimiy bir ko'rinish mana shu narsa deyarlik istisnosiz desak ham bo'ladi oz joylardagina bitta odamni qayerdaligi zikri keladi unda ham bir foyda bo'lsa masalan muso alayhissalom misrda edi keyin madiyanga ketdi deydi op bunda foyda bor edi chunki buni bilishlikda lekin mm -hmm. aksar holatlarda al muttorida degani umumiy doimiy holatlarda qur'onning ko'rinishi yani ana shu qissalarda shaxsiyatlarni gapirmaydi ularni qilgan ishini gapiradi xuddi shuningdek ularni yuqorida aytganimizdek otasi kim ustozi kim uni shogirdi kim uni u narsalarni gapirmaydi uni gapirayotgan gapini uni o'zini hayotini hikoya qiladi chunki arablarda bir maqol borda bu narsalarni yaxshi eshitib olish kerak hozir shu saroy mullalari va o'shalarga aldanayotgan musulmonlar arablar aytishadi bu gapni yaxshi tushunib oling yigit otam undaydi degan odam yigit emas deydi yigit mana men degan odam yigit bo'ladi bu nima degani ya'ni o'zida qarasangiz hech vaqo yo'q hech vaqo yo'q na kallada na hayotda qilib qo'ygan ishi turuq'lik ishi yo'q qachon qarasa otam bunday otam bunday deb faxrlanaveradigan odam yigitemassan sen ayollarda shu otasidan qolgan meros bilan faxrlanib otam bundayedi otam bunday edi deydi chunki u bechora o'zi qo'lidan kasb kelmaydi ayolni yigitni ishi emas chiqib otam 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 deyaverishlik sen o'zingni ko'rsat yigit shunday bo'ladiki mana men deydi mana mana qilib qo'ygan ishim otam demaydi mana men mana o'zim qildim mana o'zim oyoqqa turdim o'zim mana shunaqa qilib tiklandim deydi yigitni shu shunaqa bo'ladi ana shu saroy mullalarida qarasangiz ana shunaqangi kasallik bor buki chiqib olib qarasagiz har narsaga shayxim shayxim unim bunim sen o'zingni ko'rsat sen o'zing nima qilding hozir yigitni ishi emas bu narsa qur'on qissalari ham shuning uchun doimo In insonlarni hayotini gapirganda ularni o'zini yigitligini gapiradi shundoq oh. chiqib o'zi oyoqqa turib o'zi qilgan zulqarnaynga masalan otasidan meros qolmagan podshohlik o'z himmati bilan mashriqqa bordi mag'ribga bordi dunyoni egalladi muso alayhissalomga ham otasidan qolmagan bunaqangi katta payg'ambarlik davatchilik ollohni izi bilan o'zlari harakatlari bilan oyoqqa turdilar bu odamlarda qarasangiz shu mana shu qonun yo'qligidan ham birinchi o'rinda o'zi otasi kim ekan buni to'xtachi deydi endi otangiz kimligini bilib qolsa bormi tamom endi katta narsa topdi go'yoki haligi yarasiga gazagiga dori topdi ha deydi bir o'zi bildiku bir o'ziyoq ekan oilasidan o'zi shundan ma'lumki birdaniga boshlaydi aslida sen avliyoni farzandi bo'lsang ham o'zingni qilgan ishingni ko'rsat yigit bo'lsang otang qilgan ishi bilan faxrlanib yuraverma ayollarda shu narsa otasini merosi bilan faxrlanis ana shuning uchun aytilyaptiki tarix yozilishi u qachonligi muhim emas deyapti ya'ni qachon bo'ldi bu odam qayerda bo'ldi u muhim emas u maqsad emas maqsad ibrat deyapti qissadan shu kerak bizga ibrat qachon bo'ldi nima bo'ldi ana shu uchun ham siz tafsirlar o'qiganda shuni biling ana shu ma'noni ziddiga ba'zilar amal qilib qo'yadi ya'ni o'zi bilmagan holda yani olloh ataydan o'sha zulqannay shaxsiyatini maxfiy qoldirdi uni qilgan ishini ko'rsatdi bizga yani sen kimliging muhim emas nima qilganing muhim degan qoidani tushuntirish uchun a shunga qaramay ba'zilar qaraysizki yana shunaqangi juziy qirralarga intila boshlaydi qur'on maqsadiga xilof o'laroq olloh qodir edi yana aytyapmiz bir og'iz aytib qo'ysa uni shaxsiyat kimligini yana chiqib so'raydi ismi nima bo'lgan ekan shu odamni o'zi qayerda bo'lgan ekan shunga javob bering deydi unga javob berish qur'onda ham qo'ldan kelardi alloh taologa oson edi lekin bu kerak emas ekan nima qilasiz endi olloh e'tiborsiz qoldirgan narsani kovlab unda manfaat yo'q demak tafsir kitoblarini ochib qarasangiz har xil gaplar topiladi aleksandr makedonskiymi o'sha zulqarnayn boshqami deydi keyin <imkine> chiqadibittasi o'sha aleksandr makedonskiy deydi bittasi chiqadi yo'q emas deydi chunki u kofir bo'lgan deydi buni ortida hech qanday manfaat yo'q aleksandr bo'ladi boshqa bo'ladi zulqan degan odamni bilamiz tamom bu narsalarni tafsilotlarni bilishlik bilganingiz foyda emas sizga bilmaganingiz zarar emas endi o'z navbatida yana aytib' ketaylik bugungi kunda ba'zi masalan ijtimoiy işte, tarmoqlarda ko'ryapmiz yaxshi qilayotgan ishi bularni mana odamlarga ozroq baribir diniy ta'limni bera ko'cha ko'yda ushlab olib mikrofon tutqizib paloncha kim bo'lgan u nima bo'lgan bu nima bo'lgan savollar berilyaptiku mana ko'rsatuvlar qarasangiz azon o'zimi nima degan ko'rsatuvlar chiqdi masalan yaxshi narsa bu odamlarga nima bo'lganda ham oz ozdan bo'lsa ham ta'lim berilyapti lekin shunaqa odamlar bir narsani tushunishlari kerakki ishlari inshaalloh yanada komil bo'lishi uchun shariatga yanada muvofiq bo'lishligi uchun berayotgan savollarda odamlarga shu manfaat bo'lgan savollarni bersinlar <laughs> mayli biz ularga haligi xalifalik nima bo'ladi hukmi shariatda jihodni hukmi nima degan savolni bering demoqchi emasmiz ko'chaga ko'yga chiqib johillarni oldiga savol oddiy savollarni bering lekin masalan yasin surasi qur'ondagi nechinchi sura deyapti bu kerak emasda bu nima foyda bo'ladi uni bilsak o'zi suralarni uchinchi sura to'rtinchi sura deb raqamlash bu qachon chiqdi sahobalar zamonida qur'on suralari umuman rasululloh zamonida hattoki raqam tugul u oyatlar ham har biri ularni alohida qilib belgilanmagandi kitob shaklida o'zi yo'q edi keyin qur'onni poralarga bo'lib chiqqan suralarni keyin o'shanaqangi nomlarni qo'yib chiqqan ulamolarni istioi bilan bo'ldi aksar suralarni nomlari yoki bo'lmasam ularni shunaqangi suralarni ba'zini hattoki tartibi ham suralardi sahobalarni bilan bo'ldi bu narsaga olloh iqror bo'ldi to'g'ri bu narsa demak uni bilish insonni dunyosiga ham oxiratiga ham bir tinlik foyda yo'q va bilmaslik umuman ziyon emas o'rgatilsin oddiy oddiy savollar berilsin lekin insonlarga shu dunyosiga ham oxiratiga ham bir, bir foydali bo'lgan narsalar berilishi kerak yomonlamayapmiz biz ularni kimdir aythiqib h shundan ay, ham endi bahona topar ekansizlar hech sizlarga hech narsa yoqmaydi ekan demasin kim aytdi sizga yoqmaydi deb yoqqandan gapiryapmiz yaxshi qilayotgan ishlar deyapmiz faqat o'rinli kerak kerak dunyoga ham oxiratga ham foydali bo'lgan savollarni berilsa yan yaxshiroq bo'ladi mana bu qur'onni sifati bu o'zimizdan cho'ntagimizdan olib gapirayotganimiz yo'q bu narsani maqsad ibrat bo'lishi kerak odamlarga nimadir olsin odamlar yani. ibrat bu yuqorida aytilingan zamonni aniqlamasak ham makonni aniqlamasak ham odatda ibrat hosil bo'laveradi qur'on bizga buni nima uchun zulqarnayn deb nomlanganligini ham zikr qilmadi hikmati nima edi ya'ni zulqarnayn deb nomlanganligini yani, nima muhim joyi bor o'shanday nomlandi tamom hikmati bizga u bir foydasi yo'q u narsani hozir qarasangiz odamlar ko'p kino ko'rib yuborganidan mana shunaqangi ki, sizni xatti harakatlaringizdan tilsimot izlay boshlaydi misol tarzida aytsak o'ng qo'lingizga soat taqib chiqsangiz ha ko'rdinglarmi eshitchida bu ha eshiti kattasi deydi bododi o'ng qo'liga soat taqib chiqqanda ko'ryapsanmi bu nimaga dalolat deydi endi orqangizda bir qora fon bilan chiqsangiz ha deydi qora bayroq ichora qilmoqchisanda deydi ya'ni siz odatda ehtimol bu narsalarni tasodif bilan qilasiz tasodif bilan hech bu haligi tilsimot qilib uni siz unaqa qilmaysiz bu ko'p kino ko'ribyubogandan bu odamlarni ya'ni haligi masonlar haqida ko'p kino ko'rib yuborgandan yoki haligi o'shanaqangi siyosiy filmlarni ko'p ko'rib yuborganligidan har bir detallarni ostida go'yoki nimanidir bular ishorasini qilmoqchi deydi bu kinoni kamroq ko'ring siz odamni qayerdan xayoliga keladi nimani ishora qilish kiyib chiqayotgan kiyimi ham bir narsaga dalolat qilishimi endi yoki toqqan soatimi o'tirgan joyi bir narsaga dalolat qilishligi unga nima ahamiyati bor shuning uchun ham aytilyaptiki mana bu bu narsalar zulqarnayni nima uchun unaqa deb nomlanganligini ham qur'on zikr qilmagani bu ham shunga bir urg'u berilyaptiki hech qanday bir narsaga dalolati yo'q shunchaki nom hech qanday narsaga dalolati yo'q mana hozir aytyaptiku masalan qarasangiz endi hammasi ayb odamlarga subhanalloh deysiz endi haligi o'zi yo'l shunaqa ekan sabr qilasiz faqat gohida ajablanasizda odamlarni holatiga o'zizni shayx deb gapirsangiz u ham bir gap odamlarga o'zini shayx deb olib shayx deyish bu hazilakam martaba emas deydi kulgisi keladi bu gapga nima degani shayx degani chol degani chol deyish hazilakam martaba emasmi nima degani u shayx degani ham endi shu ham bir gap bo'lishi odamlarga endi shayx demasangiz o'zizni a shunaqa demasin deb odamlar endi u ham bir gap a o'zi shayx emas ekan kim qo'yibdi unga gapirishlikni deydi haligi aytadi eshakka minsa ham gap eshakdan tushsa ham gap eshakka minsa ha bechora eshakni qiynab uch kishi minlbti deydi piyoda ketaversa ey ahmoqlarni qaranglar eshak bo'lib turib piyoda ketyapti deydi xotinini mindirib qo'ysa ey mana jinnini qaranglar eshakka xotin mindirib qo'yibdi deydi o'zi mioe bu erkakmikan bu o'zimi minib olib xotinni piyoda yetalab ketishini qaranglar deydi hamma narsa gap hamma narsa gap odamlarga salomat qolmaysiz hech qanaqa holatdan o'zidi s u kibr bo'lmasin ujub bo'lmasin odamlarga yomon eshitilmasin bilim desangiz shu ham bir gap tol bilmagandan kim qo'yibdi senga gapirishni hali deydi ha unda shayx desangiz u ham bir gap mana o'zini shayx deb olgan deydi tug'ilgan joyingizni yashirsangiz u ham bir gap o'sen qayerdansan g'orga kirib olib gapiryapsan deydi a tug'ilgan joyini endi odamlar bilsin deb o'ziga taxallus qo'ysa buxoriy samarqanddi deb u ham bir gap o'zicha o'zini al buxoriyga a samarqandiga o'xshatib olgan eydi ko'ryapsizmi bu qo'pol qilib aytganda yoqmasa ham shuni aytamiz bir narsaga arpa bahona deydiyku o'sha gap yana o'zi haqqa ergashmaslikka bir bahona bu narsa hammasi bahona xuddi haligi qur'onni tushishligida kofirlarni bahonalariga o'xshaydi ha bir aytadi bozorlarda yuradigan odam payg'ambar bo'larmikan deydi bir aytadi o'qish bilmaydigan payg'ambar bo'larmikan deydi biri unday degan biri bunday deganalloh taolo aytadiki qarang qancha zarur masalalar qilib tashlashdi sizga deydi qanday adashishni hech bir yo'l topisha olmaydi deydi ya'ni tahlillari bir biriga to'g'ri kelmaydi qarang qancha har xil za qiladilar bulardeydi maqsad qur'onni biz shuning uchun ham hozir takror takror aytyapmiz olloh umr bersin shuning uchun ham agar shu qur'onni har bir suralarini tahlil qilib mana shunaqangi juziy qirralarigacha tahsir qilib chiqilinsa juda katta ilmlar kelib chiqadi odamlar hali eshitmagan gaplar kelib chiqadi u yo'qligidan emas faqat eshitmagan odamlar bor u ko'milib yotdi xazina bo'lib qur'on sunnatni ichida va lekin ba'zi rivoyatlarda kelgan zulqarnayni nima uchun zulqarnayn deb nomlanganligini bu ham hadis emas isroiliyotlar aytilganki uni ikkita kokili bo'lgan ekan sochi ikki o'ram bo'lib turar ekan ikki shoxga o'xshab ya'ni qorn degani shoh deganida zulqornayn degani ikki shoh egasi ya'ni ikki sochi shunday qilib shoxdek qilib urib olgan ekan ikki shoxini ya'ni ikki sochini degan gaplar bor endi buni aytsangiz bu ham gap bo'ladi hozir odamlarga qarasangiz ayolga o'xshab sochini urib olgan ekanmi ekany ko'ryapsizmi ana shu uchun aytmagan qo'y shundan ko'ra bilmagin shuni senga kerak emas shu sochini urib olganmi boshqa qilganmi hozir qarang hamma narsa gapni aytyapmizu man do'ppi kiyib chiqsangiz ha bu vahobiylar o'zi do'ppi kiyib yurmaydi de hayotda deydi hozir siz bu bizni xalqqa yaxshi ko'rinish uchun do'ppi kiyib olganda deydi do'ppini yechsangiz ey mullabey do'ppi bo'larkanmi deydi ha endi shu arablarni ro'molini o'rab olsangiz arablar yurtda yashayotganligi uchun ayolga o'xshab hijob kiyib olibdi deydi salla o'rab olsangiz o'zini shayx qilib salla kiyib olibdi deydi shuning uchun ham mana bu yerda ham zulqannayni kimligini qo'yib bilmagin deyilyapti baribir bahona topasan chunki hey ayolga o'xshab sochini o'rib olgan ekani ulq deydi yoki shaytonga o'xshab ikkita shox qilib olgan ekanmi do'bulg'asiga deydi mashriq bilan marufni egallagan desangiz yo'q xitoy bilan ispaniyagacha borganku amerika qolib ketganku deydi hamma narsaga bahona tayyor bu o'sha haqqa ergashmaslikka bahonalar hop zulqannay payg'ambarmidi ba'zi ulamolar aytganki solih podshoh edi degan olloh u kishiga ilm bergandi hikmat bergandi yer yuzida tamkin bergandi lekin payg'ambar emas edi deyishgan aksar ulamolarni so'zi shu ba'zi ozchilik ulamolargina uni payg'ambar degan haqiqatda esa qur'onda ochiq dalil yo'q uni payg'ambarligiga lekin solih odamligiga ishora bor shu ochiq aytilgan va u kishi ollohga iymon keltirgan oxirat kuniga iymon keltirgan podshoh bo'lgan payg'ambarligiga dalolat yo'q endi kimdir masalan dalolat olmoqchi bo'ladi haligi qissada keladi hali o'qiymiz unidegan olloh biz aytdikki ey zulqarnayn bu ushlagan odamlaringni yo azobla yoki ya ularga yaxshilik bilan muomala qilgin dedik deydi ana yani shundan olib ba'zilar mana olloh aytyapti zulqarnaynga gapiryapti demak zulqarnay payg'ambarda deydi bu narsani biz o'rnida javob berdikku masalan alloh taolo muso alayhissalomni onasiga ham dedi musoni sandiqqa tashlade daryoga otib yubor dedi ulamolar aytishganki ittifoq muso alayhissalomni onasi payg'ambar bo'lmagan bu vahiy ilhom bu vaaha robbiki <imls1> ilanahli <imls1> deydi robbingiz asallariga vahiy qildiki tog'lardan va odamlar yashaydigan uylardan o'zingga in qurginda asal tashigin dedi endi aslari ham payg'ambarmi bu ilhom bu payg'ambarlik vahisi emas zulqarnayga aytilayotgan gap ham xuddi shu yoki mana luqmon alayhissalom deylik u kishini ham shunday u kishi ham payg'ambar emas deyldi rojih qovulda solih odam bo'lgan deyildi u kishiga aytilinganda ham olloh unday qildi dek bunday qildidek deganda de, olloh unga ya'ni ilhom bilan shuni aytishligi vahiy bilan emas ya'ni yer yuzida olloh zulqarnaynga tamkin berdi tamkin nima degani imkoniyatlar berdi degani o'sha imkoniyatlardan foydalana bildi ha mana bu yerda katta gap yotadi buni biz tamkin darslarida ham gapirganmiz olloh tamkin beradi ya'ni imkoniyatlar lekin muammo o'sha mavjud imkoniyatlardan foydalana bilmasligida misol tarzida aytsak yaqinda bir video tarqadi qarasak endi olloh bu shom yerlariga shunaqangi barakot berganki odamlar yo'lni chetida bir to'xtab videoga oryapti hozirgi kurd millatini qo'lidagi yerlari suriyani sharqiy tomonidagi o'sha kurd yerida cho'lni o'rtasida katta trassa yonida quduqdek bo'lib baqirlab baqirlab neft otilib yotibdi o'z Uz o'zidan otilib chiqqan neft haligi qaynayotgan qozondek baqirib baqirlab baqirlab otilib yotibdi neft qarasangiz hech kim qaragani yo'q ko'ryapsizmi olloh tamkin bergan mana qarang ya'ni imkoniyatlar bergan lekin foydalana bilmaydi tamkinni demak olloh berishi hech narsa emas ekan muammo shundan foydalana bilishda ekan shuning uchun ham qarasangiz hozir odamlar ham baqir chaqir qiladi musulmonlar o'ldik qoldik xor bo'ldik zor bo'ldik deydi asli shundoq tekshirib qarasangiz har bir musulmonni qo'lida juda ko'p ishlar qilib yuborishga imkoniyatlar alloh unga bergan ya'ni tamkinlar lekin foydalana bilmaydi masalan vaqti bor o'sha vaqtidan foydalanib bir ilm o'qisa keyin o'shandan o'zini xotin bola chaqasiga hech bo'lmaganda ta'lim bersa bo'ladi qilmaydi tamkin bor mana qarang shundoq telefonni yoqasiz dars eshitasiz u xotiningizga bolangizga o'rgatasiz o'ziga o'xshagan bir birodaringizga o'rgatasiz shu narsani amal qilasiz demak foydalanmaydi yoki mana gohida hatto ko'rasiz jihod qilishga ham olloh tamkin bergan lekin har narsani bahona qiladi urushmaydi foydalanmaydi tamkinni yoki olloh boshqa ko'rinishlarni ham insonlarga ko'p qirralarda berib qo'ygan yoki mol dunyo bugungi kunda qarasangiz mana ko'p ko'p puldorlar bor musulmonlar ichida lekin shu pulni o'rnida foydalana bilmaydi uy qiladi to'y qiladi sayohat qiladi yani, to'g'ri din yo'liga ishlatishlikni bilmaydi shuning uchun ham tamkin u berilgan ummatga shuni biling bu ummat o'zi ummatul mansuro toifatul mansuro deb qo'yilgan mansuro ya'ni mumakkana degani tamkin berilgan ummat bu ummat o'zi muammo odamlar undan foydalanishni bilmaydi mavjud imkoniyatlardan yani yoki hozirgi kunda ham aytyapmiz masalan davatchilar taqlidiy uslubda da'vatga o'tirib oladi ularni yomonlash uchun aytmayapmiz bu narsani to'g'ri tushunish kim eshitsa ham bu narsani faqat o'sha bu yaxshilikni ilinganimizdan o'zimizni bu narsani shu yaxshi deb o'ylab olganimizdan gapiryapmiz ya'ni olloh imkoniyat bergan masalan qo'limizda qarang internet bor to'g'rimi mana hozir shu zulqaniy qissasini aytaylik siz sharhlashngizga to'g'ri kelyapti shuni olloh sizga tavfiq bergan odamlar sizni eshitadi shuni shunday olib chiqib kitobni o'qib bersangiz bo'ladi to'g'rimi lekin siz unda imkoniyatlardan foydalanmagan bo'lasiz tamkindan foydalanmagan bo'lasiz sizga tamkin berilganmi ya'ni bo'sh vaqtingiz bor qo'lingizda internet bor mana kitobingiz yo'q bo'lsa internetga kirsangiz xohlagan kitobingizni topasiz zulqarnayn haqida yozilngan kitob kitoblar yoki darslarni topasiz to'g'rimi ana shu imkoniyatlardan foydalaningda keyin chiqib odamlarga gapirib bering boshqacha şey gap bo'ladi voollohi bu narsani ilinganimizdan gapiryapmiz <told> men qilaolyapman sizlar qilolmayapsizlar degandan emas ilinganimizdan e, chiqib shundoq quruq quruq qilib haligi hissiz qilib shu narsani o'qib berib qo'yganingizdan bor imkoniyatlaringizdan foydalaningda keyin <son> chiqing gapiring boshqacha gapirasiz yo'q dangasalik qiladi vaqtni boshqa narsaga sarflaydida bor imkoniyatlardan foydalanmaydida <miraculous> chiqib quruq kitobdagi gapni <told> o'qib beradi qarasangiz <Hassenn>. <active> his yo'q unda bir ta'sir yo'q yoki bir ibrat yo'q o'sha gap o'sha gap ya'ni o'sha bilgan gapimiz bo'lib qoladi u nima ekan zulqannay degan ikki shohlik odam bo'lgan mashqqa borgan ma'u kelgan o'ldi bo'ldi tamom unaqa bo'lmaydida inson qo'liga berilgan imkoniyatlardan foydalanish kerak tamkindan ya'ni u uchun insonda himmat bo'lishi kerak yani intilish qiziqish zulqannay bizga mana shu narsani o'rgatadi qarasangiz mana tinmagan quyosh botadigan joyga yetmasam bo'lmaydi men meyde degan himmatni ko'ryapsizmi bu aslida yetib bo'lmaydigan narsa lekin olloh bu yerda o'sha himmatga tasanno aytib qur'onda qoldirgan a bu tomondan qarasaniz endi atlantika okeaniga borib uriladi uyog'i ispaniyami qayerga borsa ham qarasa endi u uyog'i dengizga botib ketayotgandeyda go'yoki quyosh ya'ni u yoqqa o'tib bo'lmaydi ha bo'ldi endi orqaga qaytadi endi quyosh chiqadigan joyga bormasam bo'lmaydi deydi ketdi bu yoqqa qarab keladi bu yog'i endi osiyoni boshi xitoy shunga o'xshagan davlatlar mashriq quyosh chiqadigan joy bu buyog'i ham okean keyin o'sha yerga borib yetadi keyin qaraydi u yoqda ham kei u yog'iga yo'l yo'q ha bo'ldi deydi bu yoqqa yana qaytadi orqaga ko'ryapsizmi olloh taolo zulqarnaynga tamkin berdik deganda oyat davomida shuning uchun ham aytadiki qarang har bir narsadan zulqarnaynga sababini berdik u sababni tutdi ya'ni sababni ketidan tushdi bu <gülüş> nima degani zulqarinnayni tamkini u osmondan tushgandek hosil bo'lib qolmagan o'sha şey tamkinni ya'ni imkoniyatni shundoq bir uchi ochib berilgan unga u uyog'ini tortib olgan tushunyapsizmi qur'onni ta'birini har bir narsadan zulqarnaynga bir sababini tutqizdik deyapti ya'ni kalamani uchini tutqizadi u yog'ini o'zi tortib oldi sababni sababni degani ya'ni o'sha natijani şey ergashdi ta'bir joyi bo'lsa ignadan ip o'tkazish jarayonini qarang zo'rg'a haligi ko'zinizni mo'ltiratib qarab ignadan ipni bir uchini o'tkazib olsangiz bo'ldiku uyog'ini keyin shundoq tortib olasiz to'g'rimi ana shu sababi sizga berildi keyin siz sababga ergashdiniz degani tushunarli bo'ldimi ignadan teshigidan shundoq ipni o'tqazdiz sizga sababi berildi o'tqazishleni endi o'i o'tib ketmaydiku orqasidan tarvrganigiz bilan to'g'rimi yoki qo'yib qo'ysangiz ham o'zi o'tib ketmaydi nima qilisigiz kerak siz siz sababa sababiga ergashasiz end sababiga ergashasiz degani ipni bu tomondan tortasiz keyin shu ip shundoq chiqib keladi zulqannayga ham olloh tamkin bergan ekan u o'zidan o'zi bo'lib qolmagan u shunday olma pish oldimga tush o'tiravergan o'zidan o'zi olloh hamma narsani brb tashlormagan bir uchini tutqizyapti uyog'ini o'zi yerdan quvib shuni oxiriga yetmasdan qo'ymayapti tamkin mana shunday hosil bo'ladi alloh sizga bir sababni beradi qo'ymaysiz shun ketdan tushasiz oxiriga yetmasdan qo'ymaysiz keyin boshqa tamkin sababini shundoq uchini ochadi shuni ham dumidan tutasiz oxiriga yetmay qo'ymaysiz qarabsizki sizda kuchayaverasiz ana shundan keyin oxiri mumakkam bo'lasiz haqiqiy tamkin to'liq shakllanadi mana alloh taolo aytadi biz yer yuzida zulqarnaynga tamkin berdik ya'ni nima bo'ldi u imkoniyatlar berdik degani mana tamkin qanday hosil bo'lishini qarang va hamma narsadan sababini unga tutqizdik tamkin qanday hosil bo'lar ekan sababni beradi siz keyin uni qilasiz mana rasulni tamkinlari qanday hosil bo'ldi davat qildilar sababni tutdilar karvonni urdilar badrda keyin jahli chiqib qurish u uhutda qaytib keldi yana hech narsa qilolmay qaytib ketishdi keyin ahzobda yana qaytib keldi rasululhm sababni tutdilar handaqni shunday kavlab qo'ydilar olmadi yana qaytib ketishdi xudoybeyga umra qilgan boraman dedilar sulh qilamiz dedi tutdilar sulh qilishdi işte. keyin oxiri sulhni o'zlari buzib işte, qo'yishdi makkaga fath qilib kirib keldilar ko'ryapsizmi rasul qanday tamkin berilyapti hmm? shundoq bir narsani uchi tutqizilinsa kalavani uchi shundoq oyog'ini tortyaptilar o'zlariga ana shundan tamkin hosil bo'lyapti o'tirib olib hosil bo'lmaydi tam ekan tamkin zuqanana ham xuddi shunday hozir biz istaymizki qarang olloh tamkin berib yuborgan zotlarni o'qiymizda qarab turib bir narsani e'tibordan chetda qoldiramiz biz istaymizki olloh bizga qarab vaataynahu kulla shayin şey desa yoki vaataynahu tamkina kulla shayndesa şey ana yani shuni istaymiz biz ya'ni bizga shu tamkin yoki g'alaba to'liq shu hosil bo'lsa ha uza berilmagan ming kun şey, sabab berilgan yani, bu nima degani har bir narsadan bir narsa berilgan bu degani xamir uchidan patir beriladi qolganini keyin o'zi yasaydi xamir turish beriladi unga tabir bo'lsa tarshu xamir turishni olib u xamir yasaydi keyin xamir turishni olib xamir yasaydi u tayyor xamir berilmaydi hech kimga yoki tayyor non berilmaydi hech kimga u o'zi yasaydi odam harakat qilib ya'ni allohni izibilan albatta degani yer yuzida unga tamkin berdik degani quvvat berdik fikr berdik reja berdik say harakat berdik va mol dunyoda kenglik va adatda ustunlik berdik va olloh katta mulk berdi degani unda u mumakkan edi ya'ni hamma imkoniyatlari bor edi jamiki podshohlarga beriladigan imkoniyatlar askarlarga beriladigan imkoniyatlar qurol yaroq'lar bor edi unda va olloh unga shuni hukmni va fathni sabablarini oson qildi olloh oson qiladi inson harakat qiladi keyin ana shundan keyin takin hosil bo'ladi mana va binokorlik obodonchilik va saltanat mana shunaqa narsalarni olloh berdi har bir narsadan sababini tutqizdik mana ya'ni o'shanga <laughs> eltaydigan yo'lni unga berdik degan kalavani uchini bu yoqdan <laughs> u keyin o'sha yo'lga yetdi degan sabab chunki aslida maqsadga eltishga olib boradigan yo'l degani ko'ryapsizmi <laughs> e'tibor o'tib ketmang mana shu narsani tushunmasangiz qayta qayta eshiting zulqannaynga olloh yo'lni oxirida natijani berdik deyaptimi yoki o'sha yo'lga ertaydigan har bir narsani o'zi natijasiga eltadigan yo'lini berdik deyaptimi oyatni o'qing min min kulli kulli shay sababa shay sababa har bir narsadan sababni berdik ya'ni nimani o'sha har bir narsada g'oyaga eltuvchi yo'lni berdik u yo'ldan keyin o'zi u yetdi g'oyaga g'oyani unga shundoq muhayyo qilib berdik emas u olma pish og'zimga tushdi deb qarab o'tirilmaydi ya'ni mana buni bir misolida o'sha yajus majusni bino qurib orqada qop to'sib qo'yishlik ham zulqarnaynga olloh shu binoni berdimi yoki binoni sababini berdimi binoni sababini berdi ya'ni shuni fikrini berdi qarang fikrini shundan keyin zulqarnayn odamlarga aytdi olib kelinglar temir parchalarini dedi odamlar mehnat qildi u yerda eritdi ustidan quydi keyin ana allohni fazli bo'ldi oxirida ko'ryapsizmi ollohni fazli deganda ham olloh tushib yoki bir farishtalar tushib qurib bermadi u satni zulqarnayn fikri bilan odamlar qo'l mehnati bilan qurdi lekin olloh ana shuni biz beramiz mana shunaqangi fikrlarni ham deyapti sababini sabab demak nima ekan sabab deyapti maqsadga eltaydigan yo'l ana shu sabab deyiladi u ilm bo'lsin kuch qudrat bo'lsin asbob bo'lsin nimaiki bo'lsa ham maqsadingizga eltaydigan bir reja ana shu sababi degani demak bu yerda ham siro ochilyapti qarang har bir narsaning eng birinchi yo'l qadami fikrdan boshlanadi fikrdan ya'ni biz muvaffaqiyatni mana aytdikku yu qissalarida tush ko'rib bo'lsa ham orzu qilamiz keyin bu, bu hayotga aylanadi urug'ni orzu bilan ekamiz keyin muvaffaqiyatni o'ramiz demak alloh taolo zulqarnaynga har bir narsadan sababini tutqizdik deganda qanaqa bo'lyaptikan aytyaptiki ki, kerak bo'lsa fikrlash bilan mana satti qurish shunga bitta katta bir, bir dalil zulqarnanga olloh satti sababini ya'ni to'g'on qurishlikni qanday qilib berdi unga fikr bilan berdi to'xtanglar sizlar temir tesak tashlaysizlar o't yoqamiz ustidan quyamiz iriydi qotadi yani a zo'r bo'ladi yopiladi fikr ana shuni keyin odamlar haqiqatda voqelikka aylantirdimi ana shu ollohni tamkini deyiladi u fikrdan boshlanar ekan rejadan shunday qilib yuqoridan keyin mana mag'rib quyosh botadigan tomonga qarab ketdi olloh taolo aytadi faat baa sababa o'sha sababni tutdi u demak qarang yuqoridan quyoshga qaraganda botyapti quyosh unga fikr kelgan shu quyosh botadigan tomonga qarab oxiriga yetguncha ketaveraman degan ko'ryapsizmi <laughs> fikr amalga undayapti odamni mana fikr tamkinga undayapti yaxshi tushuning bu gaplarni mana keyin olloh shuning uchun aytyaptiki mana zulqarnaynga ana shu fikrni berdi o'sha g'oyaga eltuvchi fat va sababi u o'sha fikriga ergashdida ana shuni ketidan quvaverdi ketaveryapti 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 quyosh botadigan joyga boraman kechqurun dam oladi kunduz quyosh chiqqandan yana yuradi shu quyosh botayotgan tomonga yetishim kerak yana yuradi yana ya endi yur. avvalgi zamonlarda samolyot yo'q moshina yo'q oddiy ot at bilan yurgan taqdirda ham tuya bilan yurgan taqdirda ham qancha vaqt yurish kerak oddiy makkadan madinaga qadar yigirma kunlab yurishgan o'n kunlab eng tez yursa endi tasavvur qiling hozir u ispaniyadan buyog'i xitoygacha kezib chiqadi o'rtani qancha yillar vaqt kerak bo'ladi bunga lekin o'sha şey fikrni olloh berdi u o'shani ketidan quvdi keyin fatba sababa degani ana shu bo'ladi qo'ymadi o'z holiga <laughs> yo'q yetishim kerak oxiri chorasiz qolgandan keyin to'xtadi ya'ni qarasa dengiz endi o'yladiki u yoqda hech narsa yo'q endi bo'ldi buyog'i ham xuddi shunday ko'ryapsizmi himmat qanaqa bo'lishi kerak mo'min odamni shunday hech narsa to'xtat olmaydi ana shunaqangi oliy himmat bo'lishi kerak ya'ni uni o'sha maqsadiga yeltadigan yo'lga tushdi degani a natijada yetdi hatto qachonki quyosh botadigan tomonga mana qarang quyosh botadigan tomonga quyoshni bir balchiqsimon buloqqa botayotganligini topdi ya'ni qop qora bo'lib balchiqdek joy, joy. ba'zilar <laughs> aytadiki ehtimol bu o'sha qora dengiz bo'lishi ham mumkin deydi qop qora <laughs> ba'zilar aytadiki yoki o'sha ispaniya tomonidagi atlantika okeaniga borib yetgan o'sha yerda qirg'oqlari balchiq bo'lib yotgan bo'lgan deydi alloh alam nima bo'lganda ham qisqasi shu dengizga borib urildi yo dengizga yoki u yoqdan o'sha okeanga borib urildi ya'ni atlantika okeani bu tomondan eng oxiri mag'ribga qarab yuraversangiz atlantika okeaniga borib urilasiz o'sha yerga borib yetdi endi bu bildiryaptiki o'sha atlantika tomonga qarab ketdi degani ma'rubga qarab demak nima bo'lganda ham o'zi mashiq tomondan bo'lgan uany chunki agar uni aleksandr makadonovskiy deyilsa asli aleksandr makdonovskiy o'zi u g'arbda yashagan o'zi u o'sha qayerda yashagan o'sha rumdan ispaniyadan qayerlar o'sha tomonlarda yashagan ya'ni aleksandr madonskiy demak u o'sha mag'ribga qarab ketdi degani dalolatiki bu o'zi u yerda yashayotgan odam bo'lmagan o'zi mashriqdan mag'ribga qarab ketadi ma mag'ribga qarab ketmaydiku shams degani bu ko'ruvchiga quyosh botayotgandek ko'rinadigan joy qur'onni bir mo'jizasini qarang bu yerda zulqarnay quyoshni oxiriga yetdi demayapti chunki mana bugungi kunda bilib turibmizki quyoshni botayotgan joyida oxiriga yetib bo'lmaydi aylanaverasiz aylanaverasiz yerni yana qaytib kelasiz o'sha joyingizga kerak bo'lsa quyosh botayotgan joyini topolmaysiz hech qachon baribir shuning uchun ham qur'on tabirini qarang quyosh o'sha qora dengizga yoki qora buloqqa botayotgandi demayapti de vajadaha tag'rubu subhanalloh kalimani daqiqligini qarang zulharni shunday deb topdi quyosh bo'lsa u yoqqa botayotgani yo'q quyosh dengizga botmaydi buloqqa botmaydi quyosh lekin va u shunaqa deb topdi ya'ni uni o'yida fikrida go'yoki quyosh shu dengizni orqasiga botib ketadi shunaqa deb topdi u fikrini lekin olloh aytmayaptiki qarang masalan quyosh o'shanaqangi balchiqdek bir buloqqa botayotgandi demayapti chunki quyosh botmaydida rostdan ham balchiqqa yoki dengizga u shunaqa deb topdi siz qarasangiz masalan rosdan dengizda turib qarasangiz quyosh dengiz ichiga botib kirib ketayotganga o'xshab ko'rinadi siz shunaqa deb ko'rasiz o'zi unday emas yoki sahro yerga qarasangiz quyosh yerga kirib ketayotgandek ko'rinadi siz shunaqa ko'ryapsiz o'zi unaqa emas qur'on ta'birini qarang shuning uchun ham hech kim chiqib bera yerda o'zicha aqllilik qilmasin qur'on quyoshni dengizga botadi degan bu ahmoqlik hozir mana ko'rib turibmiz quyosh dengizga botmaydi quyosh hech qayerga botmaydi yer aylanadi aslida demasin qur'on hech dengizga botayotganni quyosh demayapti <laughs> de voda zulqarinnaym shunaqa deb o'yladi <laughs> va ufqda shunday qaraganda uni ko'ziga shunaqa bo'lib ko'rinadi deyapti bu, bu joyga qarab o'zgaraveradi ba'zi joyda dengizga botadi ba'zi joyda qarasa quruqlikka botadi quyosh <gülme> tog'ni orqasiga botayotgandek ko'rinadi ba'zi joylarda qarasangiz ba'zi joylarda qarasangiz quyosh suvga kirib ketayotgandek ko'rinadi deyapti okeanlarda qarasangiz shunng chu g'arbga qarab yurdi va atlantika okeanini qirg'og'igacha borib yetdi deyapti mana oyat zohiridan shu chunki eng oxir mag'rib o'sha yerda endi ya'ni quruqlikdan yurganda uyog'i keyin dengiz va bahru zulmot deb nomlanardi atlantika okeanini ya'ni qarasa quyosh o'shanga botyapti ekan yani. va rojihi shuki bunda o'sha yerda qanaqadir bir anhorlar quyilayotgan joyiga borgan bo'lishi mumkin zulqarnay atlantika okeaniga quyilayotgan qanaqadir bir daryolarmi irmoqlariga borgan bo'lishi mumkin deyapti shuning uchun ham o't ulamlar o'sib balchiq bo'lib yotgan loy bo'lib shuning uchun ham hamma deyilyapti qur'onda balchiq balchiq degani alloh taolo insonni hamma emasundan yaratdik degan deganku ya'ni balchiq loydan yaratdik degan xullas o'sha okeanmi dengizmi nima bo'lsa ham qirg'og'i balchiq bo'lib yotgan bo'lgan ya'ni va ko'lmak bor o'sha yerda xuddiki buloqdek bo'lib bu, ya'ni balchiq bo'lib yotibdi quyosh shuni orqasiga botib ketayotganligini ko'rdi mana xullas nima bo'lganda ham himmat bu yerda shu muhim bizga atlantika okeaniga bordimi qora dengizga bordimi nima bo'lganda ham qo'ymayman deb quyoshni orqasiga yetaman deyapi ko'ryapsizmi inson qanaqa himmat bo'ladi kun rajulan va qomat ig chun ham aytishadidi arablar shunday odam bo'lginki oyog'ing tuproqda himmating surayo yulduzida tursin himmating yulduzda osmonda tursin ana shunda inson dunyoda ko'p narsalarga erishadi yulduzga erishmasa ham osmonda lekin ko'p narsalarga erishadi u dunyoda mana shunig uchun ham bolalarga ta'lim berishlikda biz doim takrorlaymiz takrorlaymizu Bunarsa, muhum, <laughs> katte katte <laughs> Lakin, bu narsa muhim ularga katta katta g'oyalarni singdirish kerak mayli katta bo'lib o'sha g'oyalarga erisha olmasin lekin nima bo'lganda ham himmatga erishadi shuni ortidan ko'p natijalarga erishadi demak bu qissa hali <laughs> davom etadi inshaalloh kelasi darsda yana shu joydan davom ettiramiz lloh